Asosiy maqsad hamma tadbirkorlarda, ayniqsa ishlab chiqaruvchilarda hujumga o'tish bo'lish kerak. Shu paytgacha faqat himoyada o'ynadik. Va futbol emas, ishlab chiqarish aytaman. Nima uchun realizatsiya, nima uchun nasiya bo'lib ketgan? Chunki biz faqat ichki bozorda bir-birimiz bilan konkurentsiya qilamiz. Kundan kunga yangi ishlab chiqaruvchilar qo'shilaveradi. Mana viloyatlarda ham rosa ko'p kreditlar o'z bemaloq qo'yishgan, hamma tsex ochyapti. Bu degani katta shahardagi, kattaroq, o'rta va yuqori urvindagi tsexlar, zavodlar bundan buyoniga ishini o'zgartirish kerak. Yapon uslubiga, Turkiya uslubiga o'tish kerak. Export oriented ekonomiyani barpo qilish kerak. Hamma strategiyasini eksportga qaratish kerak. Shundagina o'zgaramiz.